Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Baxtiyor kanalining omilishlari. Mana bugun 2023-yil 16 noyabr sanasida Xashkara mol bozoridan mayda va katta shoxli mollarda video qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsa, o'ng taraf bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Nechi pul ekan boqmalar? Boqma bular? Buzoqlar qancha ekan? 16, 15. Bozor qancha so'radi bozor? Qancha so'radi bozor? 3 ta 37. Qancha shu? 12 ming 300 dan shu. Domilla o'zlari yo'q qani? Ha, erkalar. Qanday tanasan? Sigir qilyapsan? Mana shu. Nechi pul ekan boqma? Assalomu alaykum. Qancha deyapsiz buni? Ha, buni 21 dedim, 19 so'rayapti. 19 so'rayapti. 20 ming 200 so'rayapti. O'lam Salim aka. 20 ming 200. Bu 16 ming. 19 bilan so'rabdi. Salim aka. Ketsin mana ikki beravering. Assalomu alaykum. Kam bor. O'zi bilasiz. Doktor baba, 21 aytyapman. Bozor 19 so'rayapti. Qaysi? Ikki tanachan. Mana xarajatdan yarim bor. Nechi pul ekan boqmalar? Assalomu alaykum. Qancha deyapsiz boqmalar? Mana so'rashyapti, 25 so'rashyapti. 25? Berasizmi? Nechta so'rabsiz? Qaysi so'rabsiz? Qancha so'rabsiz ikkovini? Qancha so'ralabdi? Nechi pul aytilishi bilan qancha? Ha, 15 milliondan, ha? 24 so'radilarmi hozir? Aka, qancha so'radilar buni hozir? 25, ha, ikkovini. Bermadi, beramiz. Aka, nechi pul ekan boqmalar? Shu 12 dan bermay turibman aka. Mana bu uchovinimi? Uchovini 12 dan bermadingiz. Aytilishi qancha? 15 danmi? Yo'q aka. 12 dan chiqsa beraveraman. Mana 10 dan so'rayapti. Ha, tushunarsiz bozor bo'lyapti. Bozorlar nima? Ja, nechi pul ekan boqma? Hozir. Ha? 15. Bozor qancha so'ra? 11. 11 million. Nechi pul ekan boqmalar? 16 yarimdan kami bor aka. 16 yarimdan kami bor. 13 bilan 200 dan qilishyapti. 13 million bozor cho'da oshib ko'tarib ketdim deyman. Tushib ketdi. Yo'q. Parodasiga qarang. 13 million bo'lib turib. Monondan ham 13 ga beryapti. Egasini ham bir tushuning. Monondan ham 13 ga beryapti. Egasi bilan Monondan ham 13 ga. Yo'q, shuni aytaman. Domilla Parodasiga qarayapti. Yosh mollar. Egasini ham tushuning, egasi. Juda qimmatda bozor. Zahar bo'lyapti. Qimmat. Qimmat bozor qimmat. Qimmat odam olasiz, shu talab odam. Yo'q, to'g'ri, to'g'ri. Lekin yem narx tushdi deyishyapti-ki. Ha? Bozor tushgan, bozor yaxshi arzon. Biroz Bozor yo'q. Shu kelyapti, shu mol kerak olyapti. Shunday, shunday. Ha, kattalarni beradi, 13 14 katta kattasini beradi. Shunga hayronman-da. Kichiklar paroda. Chorva dunyosi. Chiqaringda siz. Chorva dunyosi. O'tirib o'tiringda yuzlarni yaqinlashtirib aka. Bu qancha ekanda bu? Aka, boqma nechi pul? 700 bo'lyapti. Ha? 12 bilan 700 bermayapti, 12 bilan 800 Bermayapti. Aytilishi 15 da. Yo'q. Bu 12 bilan 800 oling. Tog'a, shu 100 ming pul kerak. Aka, qancha so'rayapsiz buni? 12 bilan 700. 700 ga yo'q. Nima yurmaydi? Siz eshiting. 50 deb qo'ying. Hey, sen ham 50 qo'y. 50 ming chiqmaydi. Qancha bo'lsa berasiz buni? 12 bilan 800 dan. 100 ga bo'lib turibdi hozir, ha? Aytganini qiling. Endi ko'rdingizmi, bular arzon ekanmi endi? Bozorda, bozor. 50. Endi bozor ekan. Bozorda. Bozor. Shunisi bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? 12 bilan 750. 700. Barakasini bersin. Ya mana shu yerga qimirlatayapman. 2 750 000 baraka. Da, pulni olib keling. Aka bu qanchadan bo'ladi? Semental o'taylik ha. Qancha ekanda sementallar? Bugun oshan ekan ikkovi ham. Nechi bilan ekanda? 28 million deyapti. Aka 28 dan beramiz. Assalomu alaykum. 28 million har bittasi. ha? Bozor qancha so'rayapti? Bo'nojin aka, bo'nojin. Semental bo'nojinlar. Bu qancha ekan boqma? 19 baho qo'ydik aka. 19 kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 16,5 17 so'radi. 16,5 17. Tushunarsiz bozor, bozorligi zahar. Nechi pul ekan boqma? 18 kami bor. Bozor qancha so'radi? 15 million. Tushirib qo'yaveramiz. Aka, nechi pul ekan boqma? Qancha deyapsiz buni boqma? 20 million. Bozor qancha so'radi? 18 million. Nechi pul ekan boqmalar? 35 million. Aka bunday o'tingiz. Bitta orqasidan o'ting vallahi. Bunday o'ting o'tib bitta ko'ring. Keling bor bir har bir keling. Barchasi. Bu qanchaga mana bu ham 35 mi? 33 tanga. 33 dan ha. Bozor qancha so'radi aka bular? Bozor ikkalamiz 55 million. 55 million. Nechi pul ekan boqmalar? 25 milliondan kami bor. 25 dan kami bor. Bozor qancha so'radi bozor? Bozor hamma har xil aka. 20,5 20. Aka 21,5 21 million so'raydi. Murdovan aka olti. Bozor juda zahar. Bu nechi pul ekan boqma bu? 22 kami bor aka. Bozor qancha so'rayapti bozor? 19 so'radi. Ko'ngli qancha? Barobarlab bitadimi? 19,5 bo'lsa sotaman aka. Sotasiz 19,5 bo'lsa. Ha, bo'ldi. Tog'a nechi pul ekan boqmalar? Boqmalar 23 dan deyapmiz. 23 dan kami bu. Ikon bir joy 40 so'radi har odam. 40 million. 40 millionga bitmayapti. Bermayapsiz. Biron nima qo'shsa berasiz. Qo'shing deyapti. Qani o'shalar parodasi. Ha, zo'r ekan. Orqalari ham zo'r ekan. Qoratepanikimi? Nechi pul ekan boqmalar? Kimdan ekan? Sizdanmi bular? Kimdan ekan boqmalar? Kim ekan buni egasi? Kimdan so'rayapman buni? Mana egasi mana shu. Sizdanmi buni? Nechi puldan ekan boqmalar? Ularga 16 dan deyapmiz aka. Bozor qancha so'rayapsiz? Bozor 15 700 dan so'rayapti. Ular 16 bo'lsa deydi. Sotilishini topsiz. Bozorda bu tushib beradi. Ha, o'taman aka bir. Biron berasiz 16 dan, ha? Ha, 15 700 dan so'rab turibdi bu aka. So'rab turishgani. 10 million deyapmiz, kelishda beramiz aka. Nechi pulda? Egasi 16 million deyapti-ki. Nima yolg'on? Siz hamma so'kadi endi yolg'on gapirganingizdan keyin. Ya nima qilasiz yolg'onni gapirib? 15 million 700 dan bermam deyaptilar. Gapiraveradi-da bu. Endi egasida bu. Ya egasi man ega gapiring. Man 10 milliondan xohlaganlarini bemalol Shu yoq nomerini qo'ying deb bir javob bersin qani. Shunday menga qara, shunday olib chiqing, men sizga 12 da sanab beraman shuni. Hammasini olib chiqing, men sanab beraman. Bera olasizmi? Men beraman. 15 da 700 yapti. 15 700 deb turibdi egasini. Ha, to'g'ri. Ha, mayli. Nechi pul ekan boqma? 16. Bu ham sizdan, ha? Bu ham 16. Bozor qancha so'radi? To'g'ri bilan. 13, 13 yarim so'radi. Aka, nechi pul ekan boqmasi? 13 million. Bozor qancha so'rayapti? 10 million so'rayapti. Nechi pul ekan boqmalar? Ey, assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Qanchadan bo'ladi boqmalar? Nechi puldan bo'ladi? Yettagina qoldi. Sotibsizda qolganlar. Ha, 11 tasini sotdim hozir. Nechi puldan? Yani 15,5 dan sotdim. Bular 15 dan aytilishi 15 dan. 15 ta kami bor. Kami bor. O'tib berasiz bularni narxini. Ayting, nomerni ayting. 91lik 456 456 1499. 1499. Dastlabki bor. Bo'ldi, nomerni chiqarasiz. 13 dan so'rayapti, bermayapman. Majlislar. Bular bari olinganlar. Munojin ne yapacak değil mi? Tog'a, nechi pul ekan bu oltishchalar? 8 kami bor. Bunisi-chi? 10 kami bor. Bozor qancha so'rayapti buni? 9,5. Maydachanchi? 7 million. 7 million. Nechi pul ekan boqmachalar? Boqmachalar 9,5. 9,5 kami bor. Kam bor. Bozor qancha so'rayapti? 85 86. 85, 85, 86 so'rayapti. Buchi, bu ham boqmacha? Nechi pul ekan? Uni deyapmiz. To'qqizcha? 10 million. Bozor qancha so'rayapti? Hozir 87 88.